Bolalar, bitta gapda, блядь, men xursand bo'lgandim-da, 4000 ta bo'lganimda. 4300 qanchayam bo'lgandim. 3896 to'p qoldim. Umuman mana videolarim ham bitta chiqmayapti. Umuman aktiv yo'q, вообще tushib ketdi. Bilmayman, nega unaqa bo'lyapti, umuman tushunmayapman. Подписка lar qaytarib olyapti bolalar. Voy, блядь, пиздец. Lekin 4000 ta bo'lganimda rosa xursand bo'lgandim, bilmayman. Videolar chiqarmasammi, bular Instagramga shu ketsammi deb rosa o'ylanib qoldim lekin. 4300 ta erimda borib, почти 500 ta. 500 ta подписка qaytib ketdi-da почти.